Xo'p, barchaga salom, do'stlar. YouTube ishqibozlari uchun ayollarga va qizlarga оптом donaga обувь larimiz tayyor bo'lgan holatni ko'ringlar. Обувь olarimizga xush kelibsizlar. Kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Оптом chilarga jo'natib, bu videoni bittadan layklar bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kanalimiz hali yosh. Xo'p, unda biz boshlaymiz. Qadrdonlar, mana shu krossovkamiz bor. Puma yoki Kompas degan yozuvlar bo'ladi, mana ko'ringlar. Setkali bo'ladi yonlari. Konditsionerli bo'ladi. 36 dan boshlab 40 gacha bo'ladi. 6 ta bo'ladi bitta pachkani ichida. Xo'p, buni puliga keladigan bo'lsak, atigi 90 ming so'mdan оптом narxlarda, do'stlar. Ko'ringlar, bitta качество siga baho beringlar. Va mana bu setkamiz bor. Arzon narxda konditsionerli bu ham. Bu ham 6 dollar pachkada. 36 40, 5-6 xil rangi bor, расцветка si. Narxiga keladigan bo'lsak, atigi 75 ming so'mdan оптом narxlarda. Albatta, bular фабричный. Va mana bu krossovkamiz bor, ko'ringlar. Va buni narxi ham shunaqa, 75 ming so'mdan super narxlarda. Qadrdonlar, mana bu krossovkamizga bitta baho beramiz. Narxi bomba narxda, do'stlar. 60 ming so'mdan nima deyapti? Arziydimi, arzimaydimi? Rangi bor, бежевый, молочный, qora. Xo'p, mana bular bor endi, do'stlar, чешка larimiz 36 dan boshlab 40 gacha, pachkada 5 ta bo'ladi, коробка ichida. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, atiga 55 ming so'mdan super narxlarda. Mana. Qadrdonlar, 55 ming so'm bu ham 2025-yillik fasondagi trendda bo'layotgan hozir чешка miz. Дубленка, chang olmaydi, chang'itsa ham zo'r chiqadi tezda. Xo'p, buni кожа ligi bor, дубленка ligi bor. Xo'p, razmeri barcha chiqqan, 36 dan boshlab 40 gacha, pachkada 5 talik bo'ladi. Do'stlar, ikki xil rangi bor. Puliga keladigan bo'lsak, buni puli atiga 75 ming so'mdan оптом narxlarda, do'stlar, bitta baho beramiz. Mana bu чешка miz bor endi. Judayam zo'r narxda. 36 dan boshlab 41 gacha razmeri. Xitoy zavodi bular hammasi. 6 dollar bitta pachkani ichida. Rangi ikki xil, молочный va qora bo'ladi. Har xil брошка si bo'ladi buni. Narxi keladigan bo'lsak, atiga 40 ming so'mdan qilib qo'ydi. Do'stlar, nima deyapti? 40 ming so'm. Xo'p, bunimiz bor. Yangi 2025-yillik fasondagi ikki xil, uch xil rangi bor buni ham. Bu коричневый, бежевый, aralashgan qora, yoni tikma bo'ladi. Подошва zo'r, sinmaydi, mana ko'ringlar. Качество si. Pachkada 6 talik bo'ladi. Xinfuda degan чешка miz, mana razmerini ko'ringlar bitta качество siga. Puliga keladigan bo'lsak, buni puli hozirda 85 ming so'mdan оптом narxlarda, qadrdonlar. Bu bor, mana bu ham 85 ming so'mdan 6 talik pachkada, 36 dan boshlab 40 gacha. Xo'p, do'stlar, mana bu чешка larimiz bor endi. Narxi juda ham arzon narxda. Xo'p, 5 ta ular pachkani ichida, дубленка ligi va кожа ligi bo'ladi. Narxi keladigan bo'lsak, atiga 70 ming so'mdan, do'stlar. 70 ming so'm nima deyapti? Hop, mana bu чешка miz bor, yana bitta yumshoq ishlangan, ikki xil rangi bor, kamarli bo'ladi yoni. Fashion bo'ladi, Xinfuda bo'ladi, komfort bo'ladi, do'stlar. Nima deyapti bu? Narxi keladigan bo'lsak, atiga 70 ming so'mdan super narxlarda. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, layklar bosib, obuna bo'lib, shunaqa оптом chilarga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.